Men musofir yurtda tahsil olaman. Men birga yashaydigan talabalar turar joyda bir indoneziyalik birodarim bor. Ya'ni u birodarim yashaydigan qavatda kirish mashinasi buzilib qolibdi. Bizni qavatda, ya'ni biz 18-20 kishicha talabalar bir bo'lib yig'ilib yangi kir mashina, kir yuvadigan mashina olganmiz. Savolim shuki, men o'z kiyimlarimni yuvganimda do'stimni kiyimlarini ham qo'shib yuvsam bo'ladimi yoki alohida? Bu holatda qolganlarni haqqiga xiyonat bo'lib qolmaydimi? Qanday yo'l tutsam bo'ladi? Meni maqsadim birodarimga yordam berish. Do'stimga javobni tushuntirish uchun shar'iy islohda qanday bo'lishini tushuntirib bersangiz, javob uchun oldindan rahmat. Agar mol bir necha kishining o'rtasida bo'ladigan bo'lsa, shirkat bo'ladigan bo'lsa, unda molni nima qilishimiz kerak? Albatta, boshqalarning haqqi bo'lgani uchun boshqalardan ham so'rab, boshqalarning ham ruxsatini olib ishlatilsa joizdir. Va bu yerda hech qanaqangi katta bir mablag' norozi bo'ladigan bir holat yo'q. Shuning uchun boshqalarga birodar, shu do'stimni ham kiyimini qo'shib yuyapman. Parashokni albatta u kishining hisobiga olib, kir yuvish kunini o'zimga ishlataman. Deb qo'ysa, Nurustiga alonur bo'ladi. Vallohu alam bissawob.